Hammaga assalomu alaykum, YouTube ahli. Bugun biz shader yuklaymiz. Bu shaderni olish uchun mana meni Fanti Channel degan kanalga kirish kerak. Bu kanalning ссылка si esa video описание sida bo'ladi. Xo'sh, biz bosamiz mana faylga. Yuklanmoqda fayl. Yangilash. To'g'ri, chunki men buni allaqachon yuklab bo'lganman. Ana endi uni sizlarga ko'rsataman. Mana versiyasi 0.14.3. Men ham tushirib olganman. Xo'sh. Mana. Mana bizning shader. Mana уже o'tlar qimirlaydi. Daraxtlar qimirlaydi. U mana lavalarga. Atmosfera mana. Вообще четкий. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Hammangizga xayr.